Bismillahi alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah. Savol. Ma'lumki ahli sunna va jamoa aqidasida Allohning ism sifatlarini buzib, ta'vil qilib, uni ma'nolarini o'zgartirmasdan zohiriga ko'ra isbot qilinadi. Masalan, hadislarda kelgandek, qo'li desa qo'li, arshga istivo qiladi desa istivo qiladi deb, osmonda desa osmonda deb, gapiradi desa gapiradi deb, va hokazo. Endi Ash'ariya va Maturidiya aqidasida esa bu ma'nolar ta'vil qilinadi. Masalan, qo'lni qudrat deyib yoki istivo qilishlikni, arshga ko'tarilishni, arshga ko'tarilmaydi, arshga ega bo'ladi deb, va hokazo ta'villar bor, hamma biladi buni. Endi savol shundayki, biz ahli sunna va jamoada o'zi ta'vil yo'q deyishimiz kerakmi yoki ta'vil bormi? Haqiqatdan o'rinlik savol. Kimdir kelib aytsa-ki, ahli sunna va jamoada ta'vil yo'q desa, ham to'g'ri ham noto'g'ri bo'ladi bu gap. Nima degani bu? Chunki ta'vil yo'q deganda bir jihatdan to'g'ri, mana bu Ash'ariy Maturidiy aqidasidagidek ta'vil yo'q. Va ta'vil bor degani ham to'g'ri deganimiz, chunki ba'zi o'rinlarda ta'vil isbot qilinadi, lekin u haqiqatda inkor qilinmagan tarzda. Bunga bitta misol keltiraman. Masalan, Alloh taoloni qo'lini Ash'ariylik, Maturidiylik aqidasida qudrati deb ta'bir qilinadi. Yuqorida aytganimizdek. Xo'p, endi ahli sunna va jamoada esa Allohning qo'li deb kelgan oyat sifatlarida yoki hadisda kelgan shu sifatlarda birinchi haqiqatni isbot qilamiz. Haqiqatda Alloh taoloning qo'l degan sifati bor. Alloh shuning uchun Qur'onda aytayapti, shuning uchun hadisda aytilyapti. Va lekin bundan keyin uni ta'birini ham isbot qilamiz. Ya'ni haqiqatdan shu qo'lida qudrati bor. Haqiqatdan shu qo'lida ne'mati bor. Haqiqatdan shu qo'lida Alloh taoloning minnati bor. Va hokazo. Masalan, Alloh taoloning muhabbat sifati. Alloh taoloning g'azab sifati. Ash'ariy Maturidiy aqidasida u g'azabni aytishadiki, g'azab degan sifati yo'q, chunki g'azab bo'lish uchun infial kerak, ya'ni o'zgarish sodir bo'lish kerak va hokazo Alloh taolo o'zgarmaydi degan gaplar qilinadi. Ha, unda g'azabi nima edi desa, jazo berishni iroda qilishi deb ta'vil qilinadi. Ash'ariy Maturidiy aqidasida. Ha, biz aytamizki, to'g'ri, jazo berishni iroda qilishligi o'sha g'azabining natijasi. Buning uchun g'azabni inkor qilish shart emas. Sizlar aytgandek, odamga o'xshab infial, o'zgarish sodir bo'lish kerak emas. Alloh o'ziga xos tarzda g'azab qiladi, o'ziga xos tarzda jazolaydi deb isbot qilamiz. Shuning uchun ham ana bu ta'vil bor, faqat haqiqatni inkor qilib emas. Haqiqatni isbot qilib ta'vil bor. Haqiqatni isbot qilinadi, shundan keyin ta'vil qilinadi. Shuning uchun biz endi qachonki ulamolarni gapini o'qisak, ahli sunna va jamoa ta'vil qilmaydi degan gaplarni o'qisak, shuni to'g'ri tushunishimiz kerak. Ta'vil qilmaydi deganda maqsad u haqiqatni inkor qilinib ta'vil qilinmaydi. Haqiqatni isbot qilinib ta'vil qilinadi. Ta'vil qilmay iloji yo'q ba'zi o'rinlarda. Faqat haqiqatni inkor qilinmaydi. Masalan, Alloh taolo haligi hadis qudsiyda aytadi. Bandaga: "Ey bandam, nega men kasal bo'lganimni borib ko'rmading?" deydi. Ha, banda aytadi: "Ey Robbim, sen Robbul alaminsan, qanday kasal bo'lasan? Va qanday qilib men ko'rgani boraman seni?" deydi. Ha, shunda Allohni o'zi aytib bergan: "Ha, bir bandam kasal bo'lganda sen shuni ko'rgani borganingda men ko'rgan bo'larding" deydi. Ana bu ta'vil degani mana. Aslida ta'vil degani bir narsaning haqiqati degani. Shuning uchun buni inkor qilib bo'lmaydi. Yoki mana Alloh taoloning so'zida keladi: "Oyabqa vajhu robbika dzul jalali val ikrom." Hamma narsa halok bo'ladi, Robbingizning yuzi boqiy qoladi deydi. Endi bu nima? Faqat yuzi qolib ketadi, boshqa joyi yo'qoladi deganimi? Na'uz billah, yo'q albatta. Alloh taoloning o'zi zoti boqiy qoladi deyiladi. Ha, shunda ko'pchilik aytadi, mana ta'vil qilding o'zingga ham deydi, yuzni zot deding deydi. Ha, biz buni inkor qilmaymiz. Faqat bu bilan biz haqiqatni inkor qilib olmaymiz-da. Ta'vil qilamiz-da, haqiqatni isbot qilib ta'vil qilamiz. Chunki bandada ham xuddi shunday. Bandada ham xuddi shunday, biz misol uchun aytayapmiz buni. Bandani Allohga o'xshatish uchun emas. Valillahi masalul a'la degan narsa bor. Ya'ni, masalan qarang. Bir bandani aytiladiki, banda aytadi, palon ish bizni qo'limizdan keladi deydi. Hamma 100% nima deb tushunadi shu kalomni? Bizni qudratimizdan
keladi shu qudratimiz yetadi deb tushunadi. Ya'ni qo'limizdan keladi degan so'zni qudratimiz yetadi deb tushunadi. Ko'pchilik shunda aytadiki, ana qo'l demak haqiqatda nima ma'noga yurar ekan? Qudrat ma'nosiga yurar ekan deydi. Ha, biz buni inkor qilmaymiz. Haqiqatda arab tilida qo'l qudrat ma'nosida yuradi. Lekin qarang, endi bu degani o'sha bandani haqiqatda qo'li yo'q deganimi? Yo'q. Qo'li bor va o'sha qo'lini shuning uchun ham qudratini qo'l deb ishlatyapti. Valillahil masalul a'la deymiz biz. Alloh taolo ham Qur'onda qo'li desa o'zini, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham qo'li desalar, ha bu uchun endi biz haqiqatni inkor qilib yuborib uni qudrat deyishimiz shart emas. Haqiqatni isbot qilamizda Allohning o'ziga xos deb, keyin uni qudratini shu qo'lidan kelib chiqqan qo'lini qo'lda bo'lgan qudrati deb aytiladi. Mana shu haqiqiy qavllarda, so'zlarda jamlash bo'ladi. Alloh a'lam.